қадли тамашабилар, ассаламу алейкум. BBC-нің Лондондағы қарорғоқыдан нәбәттегі дүния дастурын башлаймыз бүгінге мавзуларымыз. Тоштагы тарих яки Өзбекстан заменінің көп мингиллік санаты ва оның инсаният тарихыны органышты тұтген ахамияты. Камчатка жүмбағы бұй ердегі денгіз хайванлар неге набыт болышмақты? Ва түйе үсті давамы я азуқа, яки бизнес имканияты. Кенялік түйе фермерлары тәжрибасы хақыда. Орамызды коронавирус пандемиясы мұқиясы ва хафыге шубқа білен қараучылар. Түрлі тастықтан өтмеген муалаже еллерге ішанучылар албатты топылады. Шының күшін Жахон Шфакарлар ұйшмасы түрлі соқты даваларыны тарғып қылучы видеоларыны томаша қылмаслікке дават етмақты. Британияның Кроллик Тибби колледжі мұтахасислары бұ соқты давалар нафақат бейфайда, балки зарарлы болышы мүмкінлігіден ағақлантыргеллер. BBC мұхбіры Сима Коттечі маманы органыш жарайаныда бұғдан напас олыш вирустан сақлашы хақыда қалбаки малыматлы видео тарқатген шақсыны топып сұхбатлашкен. WhatsApp арқалы онамдан видео хабар келді. Бүгін мен сізлерге хаммамызны коронавирус юқышыдан асрашы мүмкін болген жүді хам мұхым ба керекілі малыматны айтмақчыман. Муалаже жүді одди. Бұғны нафас арқалы ютинг. Одди су бұғы. Албатта бұ нотуғры. Ама бұ видео іштимаи тармақларда 100 мінлап марта көрілген. Мен оны кімлер көргені? Ва аслы қайырдан чыққанын білмақчы болдым. Hi, mama. Она, салам. How are you? Салам, Сима. This video you sent me, mom. Бұ видеоны қанчы одам көрген деп ойлайсыз? So many, I think so many people. Менімче жүді-жүді көп адамлар. Англиядагы онлап жануби осиёлыклар жамоасы билан гаплашып, видео бир нечта шаҳар ва туманларда кўрилганини билдим. 12 киши шунга ўхшаш видеоларни кўргандан сўнг буғ билан нафас олишга ҳаракат қилганини айтди. Мамлакат шимолидаги бу одамнинг айтишича, оиласи шунга қияпти. Oilamdagilar shu yo'l bilan qutulish mumkin deb muhokama qilyapti. Odamlar xavotirga tushganda davoning har qanday yo'lini izlaydi. Britaniyada qora tanli va etnik o'zchiliklar orasida mavjud bir muammo vaksinaga ishonqiramaslik. Bunga yolg'on xabarlar qisman aybdor degan xavotirlar yo'q emas. Videodagi odamni topishning uddasidan chiqdik. Nilesh Jugal kimyoviy muhandis va Hindistonning Gujarat shtatida o'z shifoxonasiga ega. Men undan nima uchun yolg'on xabar tarqatyapsiz deb so'radim. Bizda hech kim, birorta shifokor haligacha koronavirus yuqtirgani yo'q. Bu amalni boshlaganlar ham koronavirusga chalinmagan. Ammo bu to'g'ri emas-ku. Bu yerdagi shifokorlar siz aytayotgan narsani yolg'on. Bu odamlar hayotini xavf ostiga qo'yadi deyishmoqda. U shifokorlar nima demoqchi bo'lgani yo bo'lmaganini men bilmayman. Uning niyati qanchalik izgu bo'lmasin, bu yerdagi shifokorlarda ishonch uyg'ota olmadi. Bu eng samarali vosita. O'zimizni koronavirusdan himoya qilishning eng samarali usuli. Bu juda g'azabni qo'zg'aydi. Nihoyatda jahlimni chiqardi. Bu kabi shaxslar yolg'on xabar tarqatganligi va puch umid bergani uchun hibsga olinishi kerak. Fikrimcha bunaqa tadqiqotlarga vaqtim yo'q, bu isbotlangan narsa deb o'ylamayman. Bu inson umriga zomin bo'lishi mumkin. Bunday xabarlar ijtimoiy tarmoqlarga chiqishi bilan olib tashlanishi lozim. WhatsApp yolg'on xabarlar tarqalishini sekinlashtirish uchun bir qator o'zgarishlar qilganini aytdi. Facebook esa ogohlantirganimizdan so'ng ayni xabarni o'chirganini bildirdi. Britaniya hukumati emlashni kuchaytirish uchun qariyb 32 million dollar sarflayotganini aytadi. Biroq bu kabi xabarlar o'rmonga ketgan o't kabi tarqalishda davom etmoqda. Ekspertlarga ko'ra, insonlar hayotini asrash uchun ularni tez va samarali fosh qilish darkor. Endi O'zbekistondan mavzu. O'zbekistondagi qator yerlarda toshlarga chizilgan ko'p ming yillik qadimiy suratlar saqlanib qolgan. Bunday obidalar dunyoda sanoqli. O'zbekiston hozir ularni himoyaga olib, sayyohlarni jalb qilishga intilmoqda. Olimlarning aytishlaricha, ushbu suratlar insoniyat tarixini o'rganish yo'lida ham juda ahamiyatlidir. Pandemiyadan avval hamkasbim Rustam Qobil Qashqadaryo viloyatidagi kamida 10 ming yillik deya ko'riladigan Sipantosh suratlarini borib ko'rgandi.
Samarqand va Qashqadaryo viloyatlari o'rtasida, Zarafshon tog'lari tugagan yerda inson yaratgan dunyodagi eng qadimiy obidalardan biri yashirin. Bu maskan aslida nima? Bu yerni mahalliy aholi Sipantosh deb ataydi. Buni mana o'zingiz ham ko'rdingiz. Lekin ayni joyning ahamiyati va tarixi butkul boshqacha. Qoyatosh tasvirlari 12 ming yillik, miloddan avvalgi 12 ming yilliklarga taalluqli yodgorliklar, ya'ni o'rta tosh davri, mezolit davriga tegishli qoyatosh tasvirlari hisoblanadi. Tarixchi Feroz Shomurodov Chiroqchidagi ushbu qoyatosh rasmlarini o'rganadi. Rasmlar mezolit yoki o'rta tosh davriga oid. Ov manzarasi eng qimmatli tasvir hisoblanadi. Ya'ni bu yerda ham qoyatosh tasvirlari tasvirlangan ov manzaralari. Tosh davri insonlari qoldirgan bu kabi yodgorliklar Ispaniya va Fransiyada ham saqlangan. O'zbekistonda esa 3 joyda: Navoiyda Sarmish soy, Surxondaryoda Zaravut soy va Qashqadaryoda Sepantosh bor. 10-14 ming yillik bu rasmlar bugun nega muhim? Bizni yozuvgacha bo'lgan tariximizni o'zida aks ettiradigan asosiy manbalar bu qoyatosh tasvirlari hisoblanadi. Bu qoyatosh tasvirlari butun dunyo bo'yicha kamdan-kam uchraydigan hodisalar hisoblanadi. Biroq u topilganidan beri na o'rab muhofazaga olingan, na rasmlarni saqlash uchun ishlov berilgan. Mana bu qizil rangli kaft barmoq izlari 10 ming, hattoki 14 ming yillik bo'lishi mumkin. Ularga qo'lim bilan tegishni istamayman, chunki bu qumtosh va u yillar o'tgani sayin yemirilib tushmoqda. Lekin izlarning ko'pligiga qaraganda bular tasodifiy emasga o'xshaydi. Barmoq izlarining ahamiyati shunda deb bilaman, jon ruhlarga ishonish. Qandaydir diniy marosimni o'tkazadigan o'zini ruhoniylari deymizmi, o'shalar tomonidan chizilgan bo'lishi mumkin. O'zlarini ota bobolarini ruhlariga ishonish, ularga e'tiqod qilish bilan bog'liq bir an'ana deb hisoblayman. Demak, biz xulosa qilishimiz mumkinki, bu joylar qandaydir bir marosim o'tkazadigan yoki qaysidir ma'noda mavsumiy o'zlari uchun turar joy vazifasini bajargan bo'lishi mumkin. Aftidan Sepantoshning muqaddas marosim maskani sifatidagi shuhrati hali hamon so'nmagan. Joylarni jannat nayim, jannat xushlat qilish nasib etdi, rahmatingga buyur. Mahalliy oqsoqol va faol Hamro Sidiqov obida joylashgan Quruqsoy qishlog'ida tug'ilib o'sgan. Otaxon maskanni muqaddas deb ishonadi. Sepantosh otamiz, ota degan ulug' bor-da shu yerda. Mana o'tirgan, mana tizzalarining izi deb ko'rsatishadi. Hozir ular hammasi turib tashladi. O'tirib ibodat qilganlar. Hozirgacha ham shu aziz joy deymiz. Mahalliy aholi Sepantoshni ilohiy sanab kelgani qoyatosh rasmlarining saqlanib qolishiga yordam bergan. Doimo yoshligimizda shu o'sha Sepantoshga tosh minib, sepanib o'ynaganmiz. Faqatgina toyishga ruxsat qilardi ota-onalarimiz. Toysanglar mayli, lekin boshqa ishga tengmanglar deb juda ulug' joy deb gapirardi. Sepantosh nafaqat sayyohlik maskani, balki qadim tarixni o'rganish uchun muhim manba hamdir. Biroq u hozircha dunyoga deyarli noma'lum va himoyaga muhtoj. O'zbekiston bugun xuddi shu holatni o'zgartirmoqchi. BBC dunyosida Rossiyaga yo'l olamiz. Rossiya uzoq sharqidagi Kamchatka mintaqasi dengiz qirg'oqlarida oxirgi vaqtlarda yuzlab dengiz jonzotlari o'lik holda topilmoqda. Mahalliy aholi ham teri kuyishi yoki ko'z achishi kabi holatlarni boshdan kechirishmoqda. Ammo atrof muhitni nima buzayotgani sabablari hozircha noma'lum. Faollar yarim orolda bir vaqtlar joylashgan harbiy bazadagi kimyoviy moddalardan ko'rmoqdilar. Yo zaharli dengiz o'tlarimikan? BBC muxbiri savollarga javob izlaydi. Mana bu qirg'oqqa yuzlab dengiz jonzotlari o'ligi yuvilib chiqqanda nimalar bo'layotganini hech kim tushunmadi. Nega bu tinch okeani sohilining katta qismlari mazorga aylandi? Bu qirg'oqning ba'zi qismlari dengiz o'limtiklari qoldiqlari bilan qoplangan. Asosan dengiz yulduzi va dengiz kirpisi qoldiqlari. Mahalliy odamlar xavotirga tushishgan.
chunki odatda birikta o'lik suv jonzoti ko'ringan, lekin hech qachon bu ko'lamda emas. Falokatdan oldingi manzara mana bunday edi. Ummon ostida dengiz hayoti qizigan. Bu esa bugungi manzara. Ko'p joylarda o'simlik va jonzotlar o'lgan. They are considering two groups. Biz ehtimoliy sabablarni ikki guruhga bo'layapmiz. Sanoat manbalariga bog'liq sun'iy sabablar. Masalan, harbiy qoldiqlar, chiqindilar va hokazo. Ikkinchisi esa tabiiy sabablar. Deylik, dengiz o'tlari. Avvaliga hamma bu halokatga ishdan chiqqan harbiy hududdan sizgan raketa yoqilg'isi sabab deb o'ylashdi. Boshqalar esa bu zaharli kimyoviy moddalar dedi. 70-yillarda u yerga ba'zi pestitsidlar va boshqa zaharli kimyoviy moddalar ko'milgan. Shundoq tashlab ketishgan. Kimyoviy testlar natijasi chiqar ekan, ba'zi mutaxassislar ularni savol ostiga olishdi. Balki har qalay sabablar tabiiydir. Zaharli dengiz o'tlari bo'lishi mumkin. Qizil oqim degan hodisada esa suv o'tlarining bir turi barcha kislorodni yutib, boshqa jonzotlar bug'ilib o'lishiga sabab bo'ladi. Okeanda suzgan odamlar orasida teri kuyishi hollari qayd etilgan. O'zimiz va yaqinlarimiz salomatligidan tashvishdamiz. Ummon uchun ham xavotirlanyapmiz. Bu ummon biz uchun hayotimiz kabi qadrli. Hodisa sabablari aniqlanmaguncha Rossiyaning eng noyob go'shalaridan hisoblangan bu qirg'oqlarda suvga tushish xavfli bo'ladi. Bilasizmi, olimlar tuya sutini tarkibi jihatidan ona sutiga eng yaqin ekanligini aniqlaganlar. Bundan tashqari tuya sutida sigir sutiga qaraganda 10 barobarga ko'proq temir moddasi va vitamin C bor ekan. Afrika va yaqin sharqda sevib iste'mol qilinadigan tuya suti hozirda yanada ommalashib, fermerlar uchun biznes imkoniyatlarini ham yaratmoqda. Odamzod tuya sutini 6000 yildan beri iste'mol qilib keladi. So'nggi yillar esa u yanada ommalashdi. Jahonda tuya suti sanoat qiymati yiliga 10 milliard dollardan oshgan. Tuya suti qimmat. Moy sutiga solishtirsa, narxi juda baland. Keniyalik Zamzam va turmush o'rtog'i Jama tuya boqishadi. Sharqiy Afrikadagi xo'jaliklarda bugun jami 12 million tuya bor. Tuya suti shifo baxshligi bilan nom qozongan. From the skin, everything about the camel is medicine. Tuyaning terisidan tortib hamma narsasi foydali. Onam tuyalarni olganda qand kasaldan aziyat chekardi. Bu yordam berdi. From diabetes, it helps. Bozordagi talabni ilg'agan er-xotin 4 yil burun Oq oltin nomli tuya sutini qayta ishlovchi korxona ochishdi. We invested a lot in the milk handling part of it. Biz sutni tozalashga katta ahamiyat berdik. Shunga ko'p sarmoya tikdik. Odamlar har yerdan tuya suti olishadi. Ko'pincha sutni uzoq saqlash uchun dudlashadi. Sababi qishloqlardagi tuya boqarlarda sut tashiydigan muzlatkichli mashinalar yo'q. Xuddi shu bois sutni qayta ishlovchi korxona ochdik. Asosiy xaridorlarimiz bemorlar va supermarketlar. Mol qo'yga qaraganda tuya issiq va suvsiz joyda ham yashay oladi. What if there's no rain? What would happen to the cow? Yomg'ir yog'masa, mollarga, echkilarga nima bo'lishini tasavvur qiling. Tuya esa 3ta. Ha, 3ta ketma-ket quroqchilik mavsumiga ham chidaydigan jonivor. Tuyalarni quroqchilik yiqitmaydi, balki faqat quroqchilik sababli yuzaga keladigan kasalliklar yiqitishi mumkin. Shu bilan BBC'ning navbatdagi dunyo dasturiga yakun yasaymiz. Dasturni va mavzularimizni ijtimoiy tarmoqlardagi BBC O'zbek sahifalari orqali kuzatib boring. Web sahifamiz bbcuzbek.com. Kelgusi safar BBC dunyosida uchrashguncha xayr omon bo'linglar.